Assalomu alaykum. Oylarning sultoni Ramazon oyining 2-chi go'zal jumalari muborak bo'lsin. Jumani musulmonlarning kichik haji deyishadi. Alloh barchamizga ushbu Ramazon ro'zasi sabablari va ajrlarini, barchamizga buyuk Ka'batulloh sabablarini yo'l qiltirsin. Ushbu kundagi barcha niyatlaringiz amalga oshsin. Saodat eshigin ochilgay bugun. Bosgan har izingiz savobga to'lsin. Mo'minlarga tuhfa asl saodat, azizlar. Ulug' Ramazon jumasi muborak bo'lsin. Eng go'zal tonglar, eng bebaho tilaklarni sizga armug'on aylab, sevda Alixon.